Rossiya kalibrlar bilan Ukraina armiyasi uchun muhim bazani yo'q qildi. Assalomu alaykum. Rossiya qurolli kuchlarining kalibr qanotli raketalari Kiyev yaqinidagi Kalinovka qishlog'idagi yonilg'i bazasini yo'q qildi. Bu haqda Rossiya mudofa vazirligi rasmiy vakili Igor Konashenkov ma'lum qilgan. 24 mart kuni kechqurun kalibr yuqori aniqlikdagi dengiz qanotli raketalari Kiyev yaqinida joylashgan Kalinovka qishlog'idagi yoqilg'i bazasiga hujum qildi. Ukraina qurolli kuchlarining mamlakat markazidagi harbiy qismlarini yonilg'i bilan ta'minlaydigan eng katta baza yo'q qilindi, dedi Konashenkov. Uning qo'shimcha qilishicha, Rossiya qurolli kuchlari samolyotlari bilan bir kechada Ukrainaning 51 ta harbiy obyektiga, jumladan Dnipropetrovsk viloyatidagi 2 ta Buk-M1 havo mudofa tizimi va S-300 radariga zarba bergan. Konashenkovning so'zlariga ko'ra, maxsus harbiy operatsiya boshlangandan buyon quyidagilar yo'q qilingan: 261 ta uchuvchisiz uchish apparati, 204 ta Zenit raketa kompleksi, 1587 ta tank va boshqa zirhli jangovar texnika, 163 ta ko'p raketa moslamasi, 636 ta dala artilleriyasi va minomyotlari, shuningdek 1397 dona maxsus harbiy texnika yo'q qilingan.